Ta'lim mavzusidan yiroqlashmaymiz. Ta'lim sifati va pedagogik mahoratni yanada oshirish maqsadida Sirdaryo viloyati mahorat markazi tomonidan viloyatdagi umumiy o'rta va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida har 2 haftada bir marotaba mahorat kunlari tashkil etib kelinmoqda. Ushbu amaliy mashg'ulotlar pedagoglar uchun nafaqat tajriba almashish, balki yangi metodik yondashuvlarni o'z faoliyatida tatbiq etish imkoniyatini ham yaratmoqda. Muxbirimiz ayni jarayonlardan xabar qiladi. Sirdaryo viloyati mahorat markazi tomonidan viloyatdagi umumiy o'rta ta'lim va maktabgacha ta'lim tashkilotlarida har 2 haftada bir marotaba mahorat kunlari tashkil etib kelinmoqda. Navbatdagi mahorat kuni tadbiri Guliston shahar Quvonch davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazildi. Tadbirda shahardagi barcha maktabgacha ta'lim tashkilotlari uslubchilari ishtirok etishdi. Mashg'ulot davomida ishtirokchilarga zamonaviy pedagogik texnologiyalar, dars jarayonida interfaol metodlardan foydalanish hamda bog'cha yoshidagi bolalar bilan ishlashda samarali yondashuvlar bo'yicha amaliy ko'rsatmalar berildi. Tajriba almashish, savol-javoblar va kuzatuv orqali mashg'ulotlar yanada jonli va samarali o'tdi. Bu yerda juda ham bir tarbiyachilarga o'rgatadigan bilimlar juda ham yetarli. Masalan, oddiy misol qilib oladigan bo'lsak, mana shu maktabga tayyorlov guruhlarida o'tiladigan o'sha mashg'ulotlarda beriladigan aynan mavzular o'tilyapti. Oddiy misol son bilan buyumlarni taqqoslash. Masalan, 3 ta soat yana unga bitta soat qo'shsangiz 4 ta bo'lyapti. O'sha 4 sonini buyumlar bilan ko'rsatib beryapti. Hamma narsa rangli, bolalarning ko'zini quvontiradigan, eslab qolish juda ham kuchli, tarbiyachilarga bersa arziydigan dars bo'lib o'tyapti. Mana shunday mahorat kunlari haftada 2 marta bo'ladigan bo'lsa, mana shu joydan juda ham ko'p bilimlar olib ketyapmiz. O'zimizni bog'chaga borganda mana shu soatlar berilib, tarbiyachiga juda ham yaxshi bilim berish uchun bizga yo'lak ochilyapti. Sirdaryo viloyati pedagogik mahorat markazi bilan birgalikda olib borilayotgan mahorat kunlari juda ham yaxshi natija beryapti. Bundan keyin ham mana shunday birgalikda ish olib borishga harakat qilamiz va bilimlarimizni oshirib boramiz. Shuningdek, Yangiyer shahar 6-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham mahorat kuni bo'lib o'tdi. Tadbir jarayonida pedagoglar o'zlarining innovatsion yondashuvlarini namoyish qilishdi. Guruhlarda ishlash, metodik tavsiyalar tayyorlash va bolalarni ijodiy fikrlashga o'rgatish bo'yicha muhim tajribalar almashildi. Mazkur tashabbus viloyat bo'ylab muntazam tashkil etilib, maktabgacha ta'lim tizimida faoliyat yuritayotgan pedagoglar o'rtasida o'zaro hamkorlik va professional rivojlanishni qo'llab-quvvatlashga xizmat qilmoqda.